Sardoba falokati yuzasidan munozaralar tinmayapti. Jamoatchilikda O'zbekistondagi mavjud yirik inshootlar taqdiri yuzasidan xavotirlar kuchaygan. Amerika ovozi suhbatdoshlariga ko'ra, bunday xavotirlarga asos bor. Ayni paytda O'zbekistondagi bir nechta yirik inshootlar shunday xavf ostida turibdi. Sobiq deputat Qobul Do'sov qurilish ishlari bilan shug'ullanuvchi xususiy korxonaga rahbarlik qiladi. U bir necha yillar avval Sardoba qurilishi tenderida ishtirok etgan. Uning aytishicha, qurilish O'zbekistonda eng korrupsiyalashgan soha. Sardoba to'g'onidagi o'pirilish sabablarini avvalo shundan izlash lozim. Jamoatchilikka bergan buni rezonansi rahbarlarga nimani beryapti? Ya'ni endi nima qilish kerak? Birinchi navbatda korrupsiya o'chog'iga aylangan bu qurilish tizimini tubdan islohot qilish kerakdi. Kerakli bo'ladigan kerakli kadrlarni qo'yish kerak, insofli, vijdonli, sadoqatli kadrlarni qo'yish kerak. U kadrlar ishlash uchun birinchi navbatda ular daromadini hisobga olish kerak. Eng muhim narsa borki, bizda agar rahbar bo'lsa, ya'ni ministr bo'lsin yoki bir davlatda bir tashkilotning rahbari bo'lsa, shunaqa bir bilmayman, balki bu mentalitetimizdandir yoki nima deydi, yuz xotir qilishimizdandir. Shu rahbar nima desa, to'g'rimi, noto'g'rimi, o'sha narsa qilinadi. U mutaxassis emas vaholanki. Meni o'zim bevosita o'sha yerda bo'lganman, muloqot qilganman, yerda qurilish olib boradigan rahbarlar bilan, ya'ni o'sha 2011-yillar adashmasam, 2010-2011-yillar boshlandi, adashmasam mana 6-7 yil qurildi bu narsa. Bular bilan gaplashganimda yangi texnologiyalar taklif qildik. Betonda markasini ko'paytiradigan yoki shunga o'xshagan suvni filtratsiyasini oldini oladigan mana shunaqa narsalar taklif qildik. Takliflar bular rad qilindi. Sizni nazaringizda o'pirilishga nima sabab bo'ldi? Xo'p, o'pirilishga birinchi navbatda nima sabab bo'ladi? Bu tabiiy ofat emas. Bu texnogen falokat. Ya'ni konstruktiv xato. Ya'ni uni konstruksiyasini, ya'ni havzani konstruksiyasini loyihasi yaxshi bo'lish kerak edi. Loyihadan keyin yaxshi mahsulotlar ishlatilish kerak edi. Chunki bu xalqni butun qishloq xo'jaligini suv bilan ta'minlaydigan bir katta havza. Bu juda katta foydali obyekt edi biz uchun. Ya'ni loyiha va pudrat tashkilotlarini aybi bilan, ya'ni texnozorlar bularni nima deydi, sovuqqonlik bilan o'zini ishini bajarganliklari, uzoqni ko'rmasdan qilganliklari. Yana men sizga agar suhbatimizda, agar vaqtimiz bo'lsa, yana bir ikkita muhim obyektlarni ham aytishim kerak. Chunki bular ham xuddi shunaqa falokat yoqasida turibdi. Bir mutaxassis sifatida oldindan bu narsani men his qilib turibman. Ya'ni xavf ostidagi obyektlar. Xavf ostida obyektlarimiz bor. Bu narsalar nimadan keldi? Bunga prezident yoki ministr yoki bo'lmasa nima deydi, mana Sanginov misol uchun anaqa bo'lgan, nima deydi, zakazchik bo'lganlar, bulardan emas aybni. Aybni birinchi normadan qidirish kerak va ishonchni suiiste'mol qilgan ularni komandasidan qidirish kerak. Hozir ularni ba'zi bir rahbarlari katta lavozimlarga ko'tarildi. Bir xillari hozir yangi quriladigan aeroportimizni va metroda faoliyat ko'rsatdi. Misol uchun rahbari bo'lib, o'sha proyektlar rahbarlari bo'lib. Qaysi inshootlar ayni paytda sizni nazaringizda O'zbekistonda xavf ostida turibdi? Birinchi navbatda Qoraqalpog'iston gaz qayta ishlash zavodi, hozir mana Korgaz kompaniyasi, o'sha zavodda agregatlarni men o'zim borganman, Oqchiloqda joylashgan. Agregatlarni sovutish tizimi uchun havza qurildi. Havza ham necha million kuba suv ketadi uning ichiga. Suv ham bo'lsa, u cho'lning o'rtasida joylashgan. Suv ham bo'lsa, adashmasam 300-400 kilometr uzoqlikdan olib keladi, tortilib olib kelinadi. Biz suv loyihaga takliflarimizni berdik. Ertaga direksiya bu bilan chiqdi, ya'ni u nima deydi, buyurtmachi bo'ldi, zakazchi. Biz takliflarni berdik, biz bilan qiziqdi. Xuddi shunaqa taklifni, ya'ni Sardobaga bergan taklifimizni ularga ham aytdik. Kelinglar, bunaqa qilaylik. Mana bunda butunlay muammo hal bo'ladi. Ya'ni filtratsiya, ya'ni suv ketmaydi. Chunki suvli qatlamgacha 50 metr quruq paroda bor. Agar aytdan ozgina suv ketsa, xuddi mana Sardobadaqa muammo bo'ladi. Ya'ni filtratsiya, suv bilasiz, o'ziga yo'l topadi. Butun
obyekt, ya'ni havzani yutib olishi mumkin yer. Cho'lda o'rtasida joylashgan. Ikkinchisi bu Qamchiq dovonidagi o'sha eng uzun tunnelimiz. Adashmasam 2009-yil yo 2010-yil men o'sha joyga borganimda, ya'ni uni loyihalashtirgan loyihachisini taklifi bilan men borganman va u joyda biz o'sha gidroizolyatsiya ishlari bilan ham shug'ullanamiz. Konstruksiyalar gidroizolyatsiya suvdan himoyalash bo'yicha o'sha taklif tushganda o'sha GES bilan, Ohangaron GES bilan, adashmasam Angren yo Ohangaron o'sha GES bilan va Qamchiq tunnelida biz ishladik va o'sha joydagi mutaxassislar bilan gaplashganimda aytishdiki, bir yilda 100 tonnalab biz sementatsiya qilamiz dedi. Nimaga sementatsiya qilasizlar desam, betonlar sifatsiz qurilgan tog'da tagida. Tog'da qachonki qor, yomg'ir, suv bo'lsa, ayniqsa mana shu qish mavsumidan to bahorgacha o'sha betonni teshib suv chiqadi. O'sha teshikni biz teshamizda, ya'ni konstruksiyani teshadi, e'tibor bering. Teshib u joyga nima deydi, kuch bilan sement yuboradi. Sement yuborgandan keyin o'sha suvni ma'lum vaqt to'xtatib turadi. Bu ish yillab davom etdi. Ya'ni konstruksiyani teshilmagan joyi qolmagan. Sizda nazaringizda qaysi suv to'g'oni bugun aynan shu Sardoba darajasida turibdi? Umumiy olib qaraydigan bo'lsak, misol uchun boshqa suv havzalarimiz, suv omborlarimizni ham hammasi ta'mirga muhtoj. Nafaqat suv omborlari, balki aholini suv bilan ta'minlaydigan punktlardagi havuzlar, ular juda ko'pchiligi. Mana Surxondaryoga borganimda Xo'jayi Pok degan joydan suv tushib kelar ekan. Ana o'sha joyda xalqqa suv tarqatadi. Buloqda suv tushadi, o'sha joyda обработка qilib xalqqa tarqatishadi. Ana o'sha joydagi suv hozir uni biz remont qilib berdik. Endi hozir bilmayman aholi qanaqa. Ya'ni shunaqa katta basseynlarimizni, aholiga ichimlik suv tarqatadigan basseynlarimizni holati ham juda ham achinarli. Va suv havzalarida hammasini filtratsiyani minimallashtirish kerak. Ya'ni suv yig'iladigan havzalardagi ya'ni yerdagi ya'ni nima deydi, suv yo'qotishni kamaytirish uchun qanaqadir preferensiyalar qilish kerak. O'zbek Gidroenergoni bayonoti yuzasidan nima deyishingiz mumkin? Qisqa mulohazangiz. Aka, bu konstruksiya bo'lsa, qanaqa bu shamolga uchib ketmasa yoki yomg'irga tushmasa, agar shunaqa bo'lganda ham nimaga uni shart-sharoitini ko'rmadi? Nima chorasini ko'rmadi? U suvda suv to'lib turadi. Sel kelishi bor, boshqa bor, shularning hisobidan bu havza to'ladi. Ariqlarda boshqa, agar suvda maksimal darajada kelsa yoki maksimal darajada yomg'ir yog'sa, nimaga shuni sharoitini olmagan? Misol uchun qurilishda har xil 1-2, 4, 5 zonalar bor. O'sha zonalarning bittasida joylashgan. U zonalarga misol uchun o'zining normalari bor. Ya'ni nimalarga e'tibor berishligi haqida, konstruktiv nuqtai nazardan. Ana bu konstruktiv nuqtai nazardan ishlab chiqilgan normalarga nimaga amal qilmagan? Bu prosta oddiy bir o'zini olib qochish, o'zini nima deydi, chetga olishdan boshqa narsa emas. Bu noprofessional baho.